Bugun man judayam ko'plab ayollarga kerak maslahat bermoqchiman. Uchta farzandni onasi sifatida man qilgan xatoni siz ham qilmasligingiz uchun. Hozir bu uchinchi farzandim, mani uchinchi farzandimni mana boshi идеальный darajada dumaloq. Ya'ni anatomik jihatdan qanaqa insonni boshi dumaloq bo'lishi kerak bo'lsa, именно shunaqa. То есть man bu uchun nima qildim, qanaqa qilib uni boshini tekis dumaloq qilib chiqardim, shu narsani sizlarga bo'lishmoqchiman. Chunki birinchi farzandimda shuni bilmaganim uchun ham bolamni boshini yassi qilib qo'yganman va uni umuman to'g'irlay olmaganman. Agar sizni bolangiz yaqinda dunyoga kelgan bo'lsa yoki hali kichkina oilada bo'lsa, bu maslahatim albatta sizlarga asqotadi. Hozir sizlarga ko'rsataman nima qilish kerakligini. Demak, birinchi navbatda hali chaqaloq dunyoga kelgan paytda ko'pincha ular bu yoqqa qarab yoki bu yoqqa qarab yotishadi. То есть ular ko'proq uxlashadi, to'g'rimi? Endi shu paytda nima qilish kerak? Birinchi bo'lib bolani boshi, misol uchun, hozir orqaga qaratib qo'yaman. Birinchi bo'lib u har doim orqa положение da yotgani uchun hech qachon boshini mana shunaqangi положение da ko'p yotqizib qo'ymang. Chunki orqa tarafi mana идеальный dumaloqda mana shunaqa bo'lishi kerak. Но agar ko'p orqaga shunaqa bir xil holatda yotib qolsa, unda boshi yassi bo'lib qoladi. Yokida faqatgina o'ngga yoki chapga mana shunaqa holatda ko'p yotib qolsa, bitta tarafi qiyshayib ketadi. Ya'ni mana shunaqangi holatlarda ko'p yotadi. Agarda u butunlay mana shunaqangi holatda, ya'ni bunaqasiga ko'p yotib qolsa, ikkita yon tarafi yassi bo'lib qoladi va boshi xuddi tuxumga o'xshab cho'zimchoq bo'lib ketadi. Endi bunaqa идеальный chiqishi uchun nima qilishimiz kerak? Misol uchun, siz har emizganingizda, deylik, bola yerda yotadimi, beshikda yotadimi, farqi yo'q. Eng asosiysi, bolani boshini har taraflama tez-tez qimirlatib turishga harakat qiling. Hozir mani bolam уже katta bo'lgani uchun yotmayapti, но hali chilla paytida bular ko'p uxlaydi. Bular вообще, misol uchun, uyg'oq payti bir 5 minutdan bo'lishi mumkin. Uxlagan paytida siz bir xil положение ga yotqizib qo'yaversangiz, уже bolani boshi deformatsiya bo'lib o'zgarishni boshlaydi. Shuning uchun har doim o'ng, chap qilib tez-tez almashtirib turamiz. O'shanda bolani boshi идеальный bo'lib chiqadi. Endi siz o'ylashingiz mumkin, misol uchun, mani bolam boshi уже qiyshaydi, endi nima qilsam bo'ladi deyishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, siz даже вот bir xil onalar bor, hali tajribasi yo'qligidan yoki e'tiborsizligidan bolasini boshi qiyshayib yotganini ham bilmaydi. Hattoki men bilaman, birinchi emas, ikkinchi, uchinchi farzandlarni hattoki boshini qiyshaytirib qo'yadigan onalar bo'ladi. Но buni baribir ertaga u go'zalligi bilan, tashqi ko'rinishi bilan bog'liq bo'lgani uchun man, misol uchun, birinchi o'sha katta o'g'limda haliyam afsuslanaman, uni boshini tekis qila olmadim. Bilganimda уже anchagina yoshi katta bo'ldi, ya'ni 6 oylik paytida уже man bu narsani xatoligini, boshini tekislash kerakligini bildim, lekin bu nima qilsam ham, xullas, o'zgartira olmadim, chunki bolani boshi уже 2-3 oylikda anchagina suyaklari qotib bo'ladi va uni siz o'zgartirishingiz ehtimoli judayam kam. Но chilla paytida hali qirqi chiqmasdan oldin ko'p narsani o'zgartirsa bo'ladi. O'shaning uchun agar bolangizni boshini hozir qarab ko'ring va идеальный o'zi anatomik jihatdan to'g'ri bo'lishi xuddi shunaqa to'g'rimi yoki yo'qmi? O'zi mana orqasida затылка deyiladi rus tilida, o'sha затылка si bormi, yo'qmi? Shu narsani ko'rishingiz kerak va qiyshayotgan bo'lsa ham o'zi затылка si bu yoqqa, bu yoqqa qiyshayadi. Hozir, misol uchun, man bu narsani juda ham yaxshi bilaman, lekin o'z paytida e'tiborsizligim, bilimsizligim tufayli bilmaganman. Shuning uchun обязательно bolangizni boshiga qarang. Ona siz baribir ham chiroyli farzandlaringiz bo'lishini istaysiz. Bu videoni olishimga ham sabab mandagi bo'lgan xato boshqa onalarda bo'lmasin dedim. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar. Xudo xohlasa, farzand tarbiyasi bilan bog'liq yana foydali maslahatlarimni berib borishga harakat qilaman. Albatta, super onaman deb aytolmayman, lekin o'zimga yarasha bilim va tajribalarim bor. Пока-пока. Подписка kutamiz. Да, Mahmud? Да, Mahmud? Пока-пока. Yana sizlardan iltimos qilmoqchi edim, fikringlarni kommentariyda yozib qoldiringlar. Mana bu yangi blogim. То есть aktiv rivojlantirayotganimga endi bo'ldi. Shuning uchun sizlardan o'zinglarni fikringlarni va qanaqa yana videolarga ideyalar там, xullas, dildan gaplashamiz. YouTube kanalimda iloji boricha hayotiy videolarni ko'proq qo'yishga harakat qilaman. Albatta, ekspertlik faoliyatimga bog'liq ham videolar bo'ladi. То есть aralash qilib yuritaman o'zim xohlaganimdek. Подписка bo'lishinglarni kutib qolaman, mani qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman.